Hayot bizga asli omonat. Omonatga bo'lmas xiyonat. Tark etmasin qalbni matonat, ruhingizni ehtiyot qiling. Hayotga kim bo'libdi ustun? Yarim dunyo bo'lmas ki butun. Yashash kerak kelajak uchun, sabringizni ehtiyot qiling. Ajal kelsa yenga olar kim? Bu dunyoda mangu qolar kim? Dardni boshga ayting, solar kim? Tilingizni ehtiyot qiling. Ig'volardan o'zingiz tiyib, kim dushman u do'stligin bilib, ormatodan ko'ylaklar kiyib, ongingizni ehtiyot qiling. Egrilikdan jirkanar tan ham, o'zingizni ushlangiz mahkam. Kazzob qiliq bo'lmagay malham, qo'lingizni ehtiyot qiling. Erk bermangiz ko'p ham oyoqqa, xushyor yuring, tushmang tuzoqqa. Suyanmang so'ng aso tayoqqa, oyog'ingiz ehtiyot qiling. Nomahramga xirs ila boqmay, yuragiga yolg'on ishq yoqmay, suzilganga yog' misol oqmay, ko'zingizni ehtiyot qiling. Boshing yeydi fasodu g'ibat, yog'diradi beo'rin tuhmat. Tinglang faqat so'ylashsa hikmat, qulog'ingiz ehtiyot qiling. Dard kelganda asalday yutib, baxtli kunlar kelishin kutib, dilingizda iymonni tutib, yuragingiz ehtiyot qiling.